Vatandaşlar, bugün çizgiler 2022 yıl 10. ayının 12. günü vaziyet to'xtaldik. Bir savolni qo'yaylik hozir. Jungoning taqdiri qurultoy 7. umumiy yig'in ochilib bo'ldi. Qurultoyda nima o'zgarish bo'ladi degan gap. Hozir jamoat fikri, butun dunyo jamoat. Bular bu Xitoy demokratlar o'tirish jamoat fikri. Şununla ulapla Cungolukның do'sti, qadinasi do'sti, Rossiya Federatsiyasining ahvoli nima deseniz, hozir Prezident Vladimir Putin bütün kartni o'ynab bo'ldi. Uning og'zidan chiqqan birlar yadro qurollari bor. Yadro qurollari masalasi ishlataman Ukrainaga. Demak, eng oxirgi kart uning qo'lidagi yadro. Yadro birlar Ukraina meselesi, birlar Amerika meselesi, bütün dünyanın takdiri meselesi. Yer şarının takdiri meselesi. Vatandaşım, çakçakman Prezident Vladimir Putin efendi, bu yer şarının takdiri meselesi. Jungo'nun takdiri kurulta bırak, hazır Jungo'nun takdiri mi, Rusya'nın takdiri mi, o'xshashli bir-biriga bağlanıp kaldı. Rusya gumron bo'ladi, Jungo ketdi keyindan. Jungo bu qatam gumron bo'ladi, mushu qurultaylarni o'tanmaydi. Jungodagi hozir eng muhim masala iqtisod masalasi. O ketib bo'ldi-da, endi u ketib asosiyatan ketib bo'ldi. Aralaq nimada pul muomala urushi dedi, o boshlandi. Anda Amerika Qo'shma Shtatlarla o'tirib yuqori fan texnik o'tirishga talash tatish, bundan ketib bo'ldi Jungo allaqachon quruq qoldi, bozordan qoldi, texnikadan qoldi. Mushlarni hammasi yig'ib kelgan vaqtda Jungoning masalasi bo'botirg'i chiqadi. Rossiyaga hammani yig'ib kirgan vaqtda Ukraina urushi bo'lib o'tirg'i chiqadi. Yaqindalar bugun o'rganmadik. 7 taraqqiy qilgan 7 davlat guruhi bayonot e'lon qilib, tunji qatimdagidek bu qatim siyosiy bayonot va siyosiy guruhning bayonoti degan ism bilan Rossiya to'g'risida qaror e'lon qildi. İbarlar keskin. Pozitsiya intayin keskin. Andın bugün sabiq prezident Trump davridagi davlat bexatarligi maslahatchi sabiq maslahatchi John Bolton nima dedi desiniz? Agar Rossiya yadro quroli ishlatadigan bo'lsa, Amerika keskin tadbir qo'llanib Prezident Vladimir Putinni yo'qotadi dedi. Men sizlarga dedim, bugun Rossiya kesiladi, Jungo ketadi deb kelyaptim hozir. Deginim bo'lsin vatandoshim. Endi hozir Jungoga kelsangiz, 20 qurultoy qayta saylam. Bu saylamda ishki jihatga elishishlar. Dikocham bilan rais Xi Jinping o'tirisidagi Dikocham rais bo'laman degandi yoki demagandi. Bırak onu sözlügen sözleri. Sen Reis Xi Jinping'ni sen bir savatsız adamdı. Partiye programmısıga Reis Xi Jinping'nin iddiasını kırgızsan da bu iddiaya senin iddian olmuşsa. Ya sen bunu iddia deyip gezip çıkmışsan. Ya kişiler kabul kılımız deyip çabak çalmışsa. Yetti daimi hayatning hech qaysimiz qabul qilmaymiz buni. Bir faqatlar Wang Huning degan odamning yezish guruhi yezib chiqayotgan gap. Buni elib kelib bu Xi Jinpingning iddiasi deb partiya programmasiga elib kirsa bu qanday gap biz qabul qilolmaymiz. Shu gapim so'zish bo'lgan gap. Demak, Kompartiyaning yuqori qatlamida kurash intayin keskin degan gap. Bu huquqqa bordi kim? Huquq beshida o'ltirdi. Huquq beshiga o'ltirib hareketine kandak. Bunun ikinci siyasete kandak. Tan şeyde. Ya ki kandak siyaset belgileydi. Cumhur'un istikbal degen şoka. Şun Rusya bilen Cumhur'un oturuşki iş benim iş. Ben yana bir sualını okuya ve şundak da vatandaşım. Müşkişilden biri biz şahit bulduk yaşavatımız. Sözlavatımız diksiyensizler. Sizler başrollen körüvatsızlar. Amerika Cumhur münasebeti diye isimli eğiz gelip Amerika Jungo münasebeti kerak bo'lgan vaqt, Amerika Jungo münasebeti kerak bo'lgan xalqaro makan ve Amerika Jungo münasebeti o'zi kerak bo'lgan makan nima? Sadaqanda münasebet.
Amerika Cungo bilen sözleşip geldi. Cungo Amerika bilen sözleşip geldi. O sözleşken sözlerinin hemmisi bu siz bizden aldığımızı kemmeydi bu iki devlet ortalığı ki nurgun gepler mehbi aldı gittiğin gep vatandaşı. Ulan diye şundak gittiğin gep. 7. ayına birden başlasak bana başta nime? Reis Xi Jinping Şincan'ı 14 gün ziyaret kıldı. 7. ayının 14. günü Dalai Lama Ladak'ını ziyaret kıldı. 7. ayının 19. günü nimite 7. ayının 19. günü isim çıktı bunu geçirenler. 8. ayının 2. günü Nancy Pelosi hanım Tayvan'ı ziyaret kıldı. Sekizinci ayının 19. günü, yok, 8. ayının 16. günü, 9. ayının 16 mı, 8. ayının 16'sı mı? 9. ayının 16. günü. 9. ayının 15. 16. günü Semerkant söhbesi Vladimir Putin yetip geldi. 16. günü yığını tüketmeyle Beijing'e kayıtıp geldi. Hemen koyup durayla yani bir ciddi görüşüyor. 9. ayının 19. günü Prezident Vladimir Putin'in şenşlik dostu yoki hizmetdeşi KGB'nin başlığı Patlishok tuyoqsizlik uçup gelip Beijing'den Fujian'ga verip Fujian'da Yang Jiechi bilen görüştü. Bu to'g'rida sizlarga to'xtalmadik. Eninde iki cümle söz var. Canacan menfaatni o'zaro qo'g'dash, canacan menfaat meselesida o'zaro bir-birini himoya qilish degan gapni axborot qiladi. Mayli qandaq deyishingizdan qat'iy nazar bu yerda so'zlanayotgan so'zlarning nima ekanligidan biz xabarsiz bo'lsakmi, KGB'ning boshlig'i Fujian'ga keldi. Araliqda qisqacha bir to'xtaldik sizlarga. Bular to'g'ri so'zlashgan so'zlar nima? Samarqand ro'y nima? Samarqand prezident Vladimir Putin bilan Reis Xi Jinping nima deyishdi? Bu qatim Yang Jiechi Fujian'da KGB'ning boshlig'i nima deyishdi? Bu ishlar hammasi sirliq voqealar vatandoshim. Bo'layotgan sirliq voqealar bor. Mushularni yig'ib ekilib endi siz shunday savol qo'ygan. Bu savol hammadan qiziq. Men ajab sinib qarayapman, ham buni tashlab kim yo'q. Uning aynan 4-kuni Shahnishah chegarasi men bu gapni İran tarix manbalari deganda Yangi hayot gazetida o'qigan edim vatandoshim. Xitoylar bu chegarani Shahnishah deydi ekan. İranlıklar bu chegarani Shahnishah deydi ekan. 10 ayının 4-kuni taqaldi. Bugun 18 kun bo'ldi. Nishon yo'q. Bu chegarani etishdan taxi bir gap yo'q. Xudoga yolvoraylikki bu chegara taqalsin, shu peti taqalsin vatandoshlar. Tushundingizmi? Men bosh nima dedim? Amerika Jungo munosabati nima dedim? Amerika Jungo munosabati 7-aydan 8-aydan 9-ayda 3 ay boshlab qanday temalar bo'yicha so'zlashib keldi dedim vatandoshim. Shu so'z harakatlarning bir natijasi bo'lishi kerak da vatandosh. Shundaqmi ya? Qanday mayli salbiy bo'lsin, mayli ijobiy bo'lsin bir natijasi bo'lishi kerak da vatandosh. 10-ayning 6-kuni Uyg'urlarning kishilik huquqi to'g'risida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti ovoz berish mag'lub bo'ldi. Reis Xi Jinping g'alaba qildi. Shu 9-kuni 7-umumiy yig'in ochildi deyli. Shu nasisimizda bo'lsinki 7-ayning 28-kuni Prezident Joe Biden bilan Reis Xi Jinping telefonda so'zlashdi. Mazmuni nima? 2 jumla, 3 jumla. Yo'q, siz biz xabarsiz bu ishlarni vatandoshlar. Mushularni yig'ib ekkagani xuloslab bir jumlani deyim, og'zimni chiqargim keladi. Chiqarsam bu vatandoshlar buning ishonmasa, vaqt quruq so'zlagan bo'lib qolaman deb to'xtab qolyapman vatandoshlar. Tushundingizmi? Og'zimni chiqarolmayapman, quruq so'zlagan bo'lib qolaman. Hali bir kaska deb turg'o, bir kaska. To'xtamay kasildaydigan bir kaska. Siz hozir so'zlagan so'zlar quruq gap deb turg'o, shuningdek quruq deydigan dunyoga. Xudoy. Şunu ağızdan çıkarammayapman, men sirliqsan sirliq vaqtni sizga aytib berib, sizning ko'nglingiz birini salay deyapman, nima ekanligini bilmayman vatandoshim. Odamda vaziyat to'g'risida, odamning sezgisida
Adamның ruhi alimida mushundaq qatlamliq fikr qilish, tafakkur qilish yo'li bo'ladi, lekin tilga, ona tilga ifodalash uchun ana tilga buni elib chiqolmaysiz vatandosh. Nayt nozik davrga kirganda. Yani muşqata deb yayl tunigun 10. günü aytaylı Tayvanның bayrami ekan, qo'sh oktyabr bayrami deb. Buranda sayyon tuyuqsiz o'tirg'i chiqib sahna turib nima dedi desiniz? Avrishim aral, avrishim davlat. Tayvan, avrishim davlat. Aral, Tayvan arali, avrishim aral. Çünkü Kompartiyasi bilan suhbatlashman, dialoglashaman. Biroq biz egilik huquqni qo'g'dash, erkinlik va demokratiyani qo'g'dash bo'yicha undan boshqa har qanday fikrga, ya'ni murassaga o'rin yo'q. Çünkü Kompartiyasi bilan so'zlashma. Bu bayramlik suhbat bu yoki rasmiy shundoq so'zlashgan, suhbat quradigan davr keldimi? Bu ishlarga to'xtab qoldi. Bu 2 kun bo'ldi. Yoki men qurultay umumiy yig'in munosabat to'xtab qoldi. Qanday qilishidan nazar prezident Sayimov shuni dedi. Nima ish tuyuqsiz bunda gap o'tirib chiqib qoldi deb savol qo'ydi vatandosh. Aman bo'linglar vatandoshlar, yani davomli atidan boshlab yana Xudo xolisin hammanglarni Alloh aman qilsin. Vaziyat davomli so'zlashib turibmiz sizlar bilan vatandoshlar.